Mayning so'nggi tongi hovli jim bugun, sinfxona oynasin silaydi shamol. Kecha kulgan bolalar bugun ulg'ayib, har kim o'z yo'liga chorlar bir xayol. Partalarda qolib ketdi ismimiz, doskada o'chmas orzu havaslar. Birga o'tgan o'sha oddiy kunlar ham endi eng qimmatli baxtga aylanar. So'nggi qo'ng'iroq jaranglaydi yurakda, bolalik sekin qolmoqda ortda. Kimdir ketar uzoq o'zga orzu deb, kimdir qoladi xotira bo'lib yodda. Bugun kulamiz, erta sog'inamiz, bir sinf edi bizni birlashtirgan. Vaqt o'tadi, yillar sholib o'tadi, ammo bu kun qaytmaydi hech qachon. Eslaysanmi darsdan qochgan damlarni, qorli kunda begam yugurganlarni? Ustoz koyib yana kulib qo'yardi, biz tushunmasdik o'sha qadrlarni. Kimdir shifokor, yana kimdir harbiy, kimdir sevgisin topadi yo'llarda. Lekin maktab hovlisidagi ovozlar umr bo'yi yashaydi bizning qalblarda. So'nggi qo'ng'iroq